Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu roligimiz orqali o'zining komik obrazlari bilan xalqimizning mehrini qozongan aktrisa Karomat Isomovaning hayoti va ijodiga oid ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Aktrisa hamda rejissor Karomat Isomova Toshkent viloyatining Zangiota tumanida tug'ilgan. Oilasida bir o'g'il va 3 qizning biri bo'lgan qahramonimiz bolaligidanoq san'atga qiziqqan. U maktabda o'qib yurgan vaqtlarda drama to'garagiga qatnab, ilk aktyorlik saboqlarini olgan. Maktabni tamomlagach, dugonalari bilan birga yuridik texnikumida o'qigan. Ushbu dargohdagi o'qishni yakunlagach, san'atga bo'lgan qiziqish tufayli Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohining Qo'g'irchoq teatr aktyorligi bo'limida, keyinchalik esa rejissyorlik sohalarida tahsil olgan. Karomat Isomova xalqimizga asosan gap yo'q ko'rsatuvidagi ishtiroki bilan tanilgan bo'lib, faoliyati davomida 10dan oshiq o'zbek filmlarida ham esda qolarli rollarni ijro etgan. Bundan tashqari qahramonimiz Respublika Milliy Qo'g'irchoq teatri, Farg'ona hamda Jizzax viloyatidagi qo'g'irchoq teatrlarida ham rejissor, ham aktrisa sifatida ishlagan. Shuningdek, u bir necha yillar Tabassum radio eshittirishida ham faoliyat yuritgan. O'zi odamlarga yaxshilik qilib bo'lmaydi. O'lib tirilib to'yga maslahat berasan. Kelishmovchilik bo'lsa, biror bir falokat ro'y bermasin deb ajratib ham yuborasan. Ularchi, ularga baribir. Yana turmush qurishmoqchi bo'ladi. Bo'ldi. Endi maslahat bermayman. Bilganinglarni qilinglar. Karomat Isomova san'at sohasidagi o'zining uzoq yillik xizmatlari orqali 2020-yilda madaniyat va san'at fidokori unvoni bilan taqdirlangan. Aktrisaning shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, u o'zi ko'ngil qo'ygan mahalladoshiga turmushga chiqqan. Ular turmushlari davomida bir qiz va bir o'g'il farzandli bo'lishgan. Karomat Isomova hayoti davomida ko'plab yo'qotishlarga uchragan. U birin-ketin otasidan, singlisidan, onasi hamda turmush o'rtog'idan ayrilgan. Hayotidagi ushbu yo'qotishlar aktrisani uzoq yillar san'atdan uzoqda bo'lishga sabab bo'lgan. Bugungi kunda Karomat Isomova o'zining san'at sohasidagi ijodini yana davom ettirib kelmoqda. Roligimiz yakunida ushbu suyumli aktrisamizga uzoq umr va mustahkam sog'liq, kelgusidagi ishlarida esa ulkan yutuqlar tilab qolamiz. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishini hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni yoddan chiqarmang.